Ko'rishinglar mumkin. Tracker 10X haydaydigan okalar, bu video sizlar uchun bo'ladi. Oxirigacha ko'rib turinglar. Okalar, bozorda, ko'chalarda 80 benzin tugagan, har xil sifatsiz benzinlardan benzin nasosi bo'ringlar, almashtiraverib, kuyib qovurib, joninglarga tegdimi? Men sizlarga garantiyali Startol brendidan olib kelib qo'ydim. Qo'limda ko'rib turgan сборный benzin nasosinglar Tracker 10X avtomobillari uchun bo'ladi. Men sizlarga endi ochib ko'rsataman. Сборный benzin nasosimizni ko'rishi mana bunaqa упаковка larda bo'ladi, shikast yetmasligi uchun. Гарантийный taloni chiqadi ichidan va сборный benzin nasosimizni o'zi chiqadi. Benzin nasosimizni ko'rinishini ko'ryapsizlarmi, okalar, sifatliligini. Garantiyali narsa har doim sifatli bo'ladi. Bu benzin nasoslarimizga biz 2 yil garantiya beramiz, 2 yil, okalar. Garantiyasi og'zaki bo'lmaydi bizada. Yozib beramiz va печать urib beramiz. Bizda bu сборный benzin nasoslarimiz Matiz, Nexia 1, 2, Spark, Nexia 3, Lacetti, Gentra, Malibu, Tracker Onix va Captiva va Lada avtomobillari uchun ham mavjud. Bu benzin nasos сборный larimizni bemalol pastda yozilgan nomerlar orqali xarid qilishinglar yoki onlayn marketplacelardan Uzum Market hamda Yandex Market orqali ham xarid qilishinglar mumkin. Qiziqqanlar uchun kommentariyada avtomobilingizni yozib ketsangiz, biz narxlarini beramiz. Salomat bo'linglar.